Rahmat, rahmat. Boringizga shukr. Katta rahmat sizga. Bir yaxshi niyatlaringizni zo'r jo'rikjonim. Chiroyli to'yinda yaxshi niyatingizni ayting. Marhamat. Enajon bilan jo'ri baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar, ko'p farzandlarga ota-onalar bo'linglar. Tinchlik, sog'lik bo'lsin. Ota-onalarni tarbiyasiga loyiq farzandlardan bo'lishinglarni nasib qilsin. Baxtli bo'linglar. Assalomu alaykum, ushbu fayzli xonadonga yig'ilgan aziz mehmonlar. Mana bugun biz kollektivimiz bo'lmish Jo'ri va ularning umr yo'ldoshi enajonlarning sabah oqshomiga yig'ilgan ekanmiz. Men bu fursatdan foydalanib 2 yoshga baxt tilayman. Iloyim baxtli bo'linglar, serfarzand, serdavlat, sog'lik, salomatlik, omad yor bo'lsin hamisha. Kulib yuringlar, hech xafa bo'lmanglar. Ukajonlarim, dunyoning eng katta baxti sizlar bilan bo'lsin. Assalomu alaykum. Enajon Jo'riga baxtli bo'linglar. Eng yomon kunlar shunday xursandchilikda o'tsin. Ömrümün mutluluklar dilerim. Rahmat, oydonlaringiz bo'lsin. Katta-katta rahmat iloyim. Hamma narsa siz yaxshi so'zlaringiz ma'qul bo'lsin. Katta rahmat ishkarlar, hurmat edilganlaringiz uchun. Rahmat. Endi yana hurmatli aziz mehmonlar davramizda yana mehmonlarga yozishdilar. Chunki gelin tarafdan, gelin tarafdan enajoning davramizda yengasi Bozorgul ham ammasi Tilla opalarimiz hurmat bilan davraga chaqirsam. Bozorgul yengasi ham ammasi Tilla xola, ammasini hurmat bilan davraga chaqiramiz. Keling. Siz Tilla gelin, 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 gelin. Ammasi ham gelsin. Hurmat bilan ammasini ham davraga chaqiramiz. Assalomu alaykum, yengasi to'y. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi niyatlaringiz so'zi. Keling ammasi ham, keling. Choy shammasiz olmaz, to'y ham ammasiz olmaz debdilar. Ammajonlari so'z sizga berib, yaxshi niyatingizni eshitalim, ondan so'ng yengasiga so'z o'tiramiz. Marhamat. Bulara baxtlı durmuş, eng bir baxtlı adamların biri olunglar, enəniz atanıza vefalı olunglar. Nesip olsa bugün şu yoqlara axtıb görəli, axtıb toylarını bəlləgəli. Eng bir baxtlı adamların biri olunglar. Əziz mehmonlar, mən həmişə fürsətdən faydalanıb, ukam Nartacı, ukam Jo'riyim baxt to'ylarini chin yurakdan qutlayman. Bulara og'zibirlik, baxt tilayman. Nartoj xolalaring, dayılaring adından to'yini qutlayman. Baxtli bo'l, baxtli qizlarim biri bo'l. Rahmat, maydonlaringiz bo'lsin. Katta rahmat. Davramizda yana ammasi qolmish davrada. Uni ham ammasini ham chaqiramiz, undan so'ng oydin sozga kechiramiz. Guliston ammasi hurmat bilan sizni ham davraga chaqirsam, agar davrada bo'lsalar. Guliston ammasi, bugun ammalari ko'p. Bormi davrada Guliston ammasini hurmat bilan davraga chaqirsam? Keling. Sizni ham davraga chaqiring, keling Guliston ammasi, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ammasi. Kim yozilsa ham yozilsin, to'ylar muborak bo'lsin. Bir yuragingizdan bir yaxshi niyatingizni mana shu ikki gulib turgan kechamizning qirolichasi ham sultoni desam oz bo'lmaydi. Hurmat bilan so'z sizga, marhamat. Qadrli to'yga kelgan mehmonlar, men ham yeganchim, onajonim, kuyovimiz Ocaq Jo'raqulov va eşinin adından tüz yürekten kutluyorum. Allah'ım hemşe güler yüzleri solmasın. Çocuklu çocuklu iyi bahtlı yaşasınlar. Geliyor ammasi, onasi. Ha gelin damadı sağ salışıp sınaka yok mu? Gelen adam gidedi, salamlaşmadık, geledi gidedi. Kutlamak yok mu? Rahmat, aydalarınız bolsun ammasi. Marhamat, yaxshi so'zlar aytdingiz. Mana shu Turkiyaga kelib bilmagan Turkmanistonda hurmatli do'stlarimiz, qarindoshlar bo'lsin. Hammasiga sizlardan bir xohishimiz bor. Turkiyaning İstanbul shahridan Turkmanistonga bir yaxshi yuragingizdan bir chapak chalsangizlar, Avrupa olsun bir eshitsalar. Bizlarni yoqlagan insonlar ham bor ekan desinlar, ha do'stlarim. Rahmat, endi hurmat bilan davraga aziz do'stlar, Turkmanistonda yana san'atkorlarimiz yana ko'p. Turkmanistonda xizmat etgan, Turkiyaning İstanbul shahrida xizmatda bo'lib yurgan, yoshlarni sevgan san'atkori Ilhomjon Hasanov sizlar uchun bugun qo'lidan kelganicha xizmatda bo'ladilar. Xalqni sevgan san'atkorlari bor bugun professional san'atkorlar bilan davramizda eng yaxshi qo'shiqlar sizlar uchun, xalqi uchun davrada o'ynagan mehmonlar uchun bugun davrada Ilhomjon Hasanov chiroyli ovoz san'ati bilan to'y davrasida sizlar uchun xizmatda bo'ladilar. Davrada Otajon professional san'atkorlar. Agar to'yar bo'lsangizlar, chiroyli musiqalar bilan yana bir davrani qizdirsangizlar, bu safar Ilhomjon Hasanov sizlar uchun. Ketdik. Qani marhamat. Hammangiz tanslarimizga taklif qilamiz. Perişandı tanıyanlar, bana yaretti heyanı. Edirem ben nifret, onu benden soruşanlar. Perişandı tanıyanlar. Yakıp tükürüğünde bir gel. Kanmayı içki bulan. Almasından yesem mi, alçasından yesem mi? Almasından yesem mi, alçasından yesem mi? Yaşa! Şu yerde istekler var. Ayna kız, ayna kız istediler. Ayna kız ayna veririz. Ayna kız, ayna kız. Sevgim ayna kız. Sevgim ayna kız. Ben sevdim, seni sevdim dolum böyle ayna kız. Ayna kız, ayna kız. Sevgim ayna kız. Sevgim ayna kız. Ben sevdim, seni sevdim dolum böyle ayna kız. Ayna kız, ayna kız. Sevgim ayna kız. Sevgim ayna kız. İntizarım ayna kız. Moskvaga qo'zg'ashi yigitlar uchun. Şimdi yaşlanır için az danslara bile devam edelim. İki tarafın kudaları gelsinler format bilen devreye. Gelin gelin. İki tarafın kudaları gelsinler devreye. Toylar mübarek olsun. Giyo mübarek olsun. Gelin mübarek olsun. Altın gibi gelin düştü. Siz Görkem, siz böyle karanlar bu tarafa. Siz gelin o zaman, böyle durun. Çünkü To'ylar muborak bo'lsin yana bir bor. Ana shu sizni hurmat edib selam bergan mehmonlarimizga hammamizga katta-katta minnatdorligimizni bildiramiz. Mana shu yalnız bırakmayın gelin damadımızı yanında olmaları üçün gerek bolsa eng güzel, eng önemli olandır şu Görükcan'ın dosyalarına eng rahmet deb spasiba desem ham az bo'ladi. To'yun başından sonuna kadar hurmat etdiler, молодец. Bravo sizlere yigitler. Söz size veremiz, yaxshi so'zlarinizi marhamat. Salam uzaktan etmegeniz mehmonlar, sizlere, bizlerde ko'p kelanlarimiz uchun sizlere ko'p ko'p rahmat. Ayaqlaringizga sog'lik. Men ham shu fursatdan foydalanib, menejem bilan kuyovim o'g'lim desam da o'g'lim indikatörler için kutlamak bilan bulara berk can sağlık, en baxtlı maşqalaların biri olmağını, güler yüzlerinin ikisinin de hepimize şöyle olmağını, çağlarının köp olmağını, daha yükseklerini, ilçelerinden görmelerini arzu ediyoruz. Başka Baxtlı olsunlar. Görükeye baxtlı ol. Yani gelmedik doğallarımızdan sen bitiririz. Tekrar alacaksın değil mi? Beşik oylarında oturmamıştı, güler yüzümüz olmamıştı. Sağlam. Başladı sağlam bitirelim toyu. Beşik oylarında oturup ben şaşırdım. Nasıl yürümek nasıl olsun? Baxtlı olun, güzel ömürsünler. Başaklara başaklara, edep varlarımızdan tutuyor, fazla değil. Tamam. Spasiba tamam. Xudolar ol, çəpək çalın xudolar, xudolar. Xudolar ilayim bağış keresiniz yetməsin. Acalarınız hammasi ham qabul olsun. İndiki iş onlara Allah canımızın oğlunu kızını kucaklarınıza almak nasip qilsin. Ölemedi yigitler, sizlarga nasip olsa yaxshi yaxshi qizlar düşsün, birinchi sana düşsün. Yomon qiz düşsün ki aqllanasan. Ha, Gül, sen birinci dur o zaman Gül'ün yanında. Hani gelinimizin gülünü alsınlar doğru. Gül, gül. Hani ölemedi yigitler kızlarımız, hammasının şu taraf hammasi ölemedi yigitler var. Sen birinci geç, geç, geç. Ha, dur şurada. Kızlar yok mu? Kızlar yok mu? Durmuşa çıkmayan kızlar. Hani? Tayar olsun kızlar. Kızlar önde, kızlar önde. Yiğitler, ölüveren kızlar. Yiğitler izle, izle, izle. Hadi. Bir saniye, bir saniye. Olmadı, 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 olmadı. O yerden aldım. O gülü yemeyedinizler. Bereket olsun. Şöyle. Ha. Mesela. 1, 2, 3. O malası. Malası. Bak, bak, yine, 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 bak, yine, yine, yine. Bu yakında toy çaktı. Bakın, çepek çalın şu yiğidimize. Yap oldu, yap oldu. Orada! Vay, ölüveren kızlar, vay, vay, vay. Aylanayım, aylanayım. İlayim bahtınız açık olsun. Mana şu dostumuz gibi ilayim yolumuz açık olsun, bahtınız açık olsun. Hamma dosyaları sizler için yine bir nasip olsa toylarımıza hizmet etsin. Bizler hem kolumuzdan gelene kadar. Yani akıllanıpsız, köprekte elde şunu. Rəhbər, öləm bilen gelin damadınızın donlarını giydirme. Hürmetli mehmanlar bir saniye. Hammanıza gelinimize katta rahmat. Hammanıza dua. Oldu, oldu. bag'shidir, yar yar yaralı. Toy bedigi bag'shidir, yar yar yaralı. Tutun to'yim yaxshidir, yar yar yaralı. Toy bedigi bag'shidir, yar yar yaralı. Yanim onda benim onda, yar yar yaralı. Kamaramızda şice, yar yar yaralı. Yanim onda benim onda, yar yar yaralı. Kamaramızda şice, yar yar yaralı. Yar yar yaralı, yar yar yaralı. Yar yar yaralı. Çuçurdun gözü bilen, yar yar yaralı. Kapan kurdun gözü bilen, yar yar yaralı. Çuçurdun gözü bilen, yar yar yaralı. Kapan kurdun gözü bilen, yar yar yaralı. Oynamadım gülmedim, yar yar yaralı. Sen kemiden al bilen, yar yar yaralı. Oynamadım gülmedim, yar yar yaralı. Sen kemiden al bilen, yar yar yaralı. Yar yaralı yaralı, yar yar yaralı. Yar yaralı yaralı, yar yar yaralı. Yaralı yaralı, yar yar yaralı. Yaralı yaralı, yar yar yaralı. Siyabalarımıza karşı için. Hocam. Bravo. Yanında güzel şehir geldi kanım. Menga qarab kulib turgan edi qanim. Bitta qarashini sehrlab qo'ydim manim. O'sha qizchani izlab keldim chaqirganim. Yoningda go'zal qizcha yurgan edi qanim. Menga qarab kulib turgan edi qanim. Bitta qarashini sehrlab qo'ydim manim. O'sha qizchani izlab keldim chaqirganim. Dugonang qani, dugonang qani, dugonang qani. Dugonang qani, dugonang qani, dugonang qani. Tushlarimga kelib chiqadi kechalarim. Munchani ko'paytgani oshiqlarim. Yuribdi kuylariga boshlab borgin mani. Axir yaqin dugonang bo'laydi ko'rsani. Tushlarimga kelib chiqadi kechalarim. Munchani ko'paytgani oshiqlarim. Yuribdi kuylariga boshlab borgin mani. Axir yaqin dugonang bo'laydi ko'rsani. Dugonang qani, dugonang qani, dugonang qani. Dugonang qani, dugonang qani, dugonang qani. Uylarga boshlab bormayizni bording mani. Kimlar ko'ra yaqin dugonasi Mening yorim uchun yurakda sevib qoldim. Dashim kelmoqda suyib qolmadim mani. Uylarga boshlab bormayizni bording mani. Kimlar ko'ra yaqin dugonasi deb sani. Mening yorim uchun yurakdan sevib qoldim. Rashkim kelmoqda sevib qolmadim mani. Dugonang qani, dugonang qani, dugonang qani. Dugonang qani, dugonang qani, dugonang qani. Rahmat. Rahmat. Hocam beşik toylarda shunday o'tirmoq turmoq nasib etsin. Sog'moncha ocağımızlara qo'shsinlar. Amin. To'y Rahmat Tangri qasdamga. Aydanimiz bo'lsin. Hamma mehmonlar, kerak bo'lsa do'stlar, sizlarga gap yo'q. Молодец. Bravo sizlarga. Hammamizga katta-katta rahmat. Hurmat edib keladi. Iloyim nasib bo'lsa shu Jo'rikjan bilan kelinimiz sizlarga ham yaxshi kunlaringizda xizmat etsinlar. Kerak bo'lsa O'zbekistondan kelgan mehmonlarimizga katta-katta minnatdorligimizni bildiramiz. Katta rahmat. Oydin bo'lsa bitta oydin bo'lsin Jo'rikjan sizlar uchun onasım davom. Yigitlarning xohishi bo'yicha. Shu kichkinalarimizning xohishi bo'yicha. Bravo sana. Ketdik. Chiroyli muzika bilan marhamat. Что aytib berishga qaror qildim. Yangi sho'rali surishi. Ketib birgalikda Ha! Bravo yigitlar. Молодцы. Молодец. Iloyim mana shu og'zi birligingiz so'ngina qadar dursun. Bravo sizlarga, gap yo'q. Qiz bo'lsin, erkak bo'lsin, молодец. Eng kerak bo'lsa shu kichkina rahmim keladi meni. Biroz ko'mak edinglar shunga. Rahmat akajon. Rahmat. Iloyim Jo'rikjon. Shu yigitlarimizning ko'rding seni qanday yaxshilik etdilar. Sen ham meni shularga ana shu kerak bo'lsa shuni. Mana shu to'yda endi o'zim gaplashasan endi. Ha? Doğan, Batlı, Mira varayım. İte gerek mi o? Batlı ol canım. İn yaman gülüşüm tek olsa hem şey duyum da var ya. Hem şey de yok. Bilmek ne söylesen mi sen? Nasip olsa. Çayxana dem tafrana. Gel hediz tağımın dartmana. Hovlukma öye qaytmana. Yine gülecek bol, tansa dolacak bol. Bu tansa dolgununa qoşulacak bol. Yediliklerine bana atacak bol. Seni medine yani borcak bol. Shake, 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 ha. Shake, shake, shake. Oyna yine shake, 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 shake. Oyna yine shake, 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 shake. Oyna yine shake, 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 shake. Yine sadece no gerek. Hadi gel o herkese. Nasıl yoksa mı çek. Limanlar bedenini titret. Başları yak ve sansını tak bile kaytala. Yeah, yeah, seni kandırıp vereyim o kalbiden kaytala. Yeah, kaytala benim bile bile benim bile bile benim bile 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 bile. Yeah, kaytala benim hareketimi bile benim bile benim bile nasıl bedenim. Yeah, hiç bölme yak olmadan aşağı bol bol tak bize kaytala. Tut bu sözü yak durma ancala. Tut bu tavrı tak gerek kaçıra. Shake, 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 shake. Oyna yine shake, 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 shake. Oyna yine shake, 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 shake. Oyna yine shake, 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 shake. Hey. Rahmat, rahmat. Jo'rjon, mashinangiz kelibdi, eshigini sizni qarshi. Yo'llaringiz ochiq bo'lsin iloyim. Hammangizga katta rahmat, minnatdorligimizni bildiramiz. Yana bir bor joningizda sog' bo'lsin. Jo'rjon do'stlari yonida bo'lsa, Jo'rjonni uzadinglar. Xohish sizlardan. Hammangizga kelganingizga rahmat. If I could be honest, here in this moment, I've been so nervous to stand here with you. They're all here for us, and I feel their aura. But just for a moment, I'll pretend it's just you. Yes, they can hear us, but they don't understand. I have said all of my vows behind the curtain. I know they see us, but they don't stand a chance. I have kissed those lips 1,000 times before this. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you. And I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you. Could be honest, here at the altar, I refuse to grow older unless it's with you. I fell in love and made you a promise, though I'd never noticed how much it meant to you. Yes, they can hear us, but they misunderstand.